Лутфулла Саъдуллаев tug'ilgan kunida sovg'ani ko'rgach yig'lab yubordi. Rasulga omonlikni bolam yaxshi ko'ramiz biz. Gulnoza, ki qizim. O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Saʼdullayev 18-dekabr kuni 80 yoshni qarshi oldi. Ushbu sana munosabati bilan aktyorning farzandlari, nevaralari hamda boshqa qarindoshlari aktyorga yarim kechasi surpriz tayyorladi. Multfilm qahramonlari, sharlar, salyutlar, estrada xonandalari Ulug'bek Rahmatullayev va Malika Ravshanovaning ota-ona haqidagi qo'shiqlaridan iborat tabrik aktyorni to'lqinlantirib yubordi. 2020-yilning 12-aprel kuni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulchehra Saʼdullayeva 70 yoshni qarshi olgan edi. Karantin bo'lgani uchun aktrisaning farzandlari, kuyovlari va nevaralari ushbu sana munosabati bilan video tabrik orqali tabriklagan edi. O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarida hijob o'rashga ruxsat berilganmi? Vazir javob berdi. Toshkent City'dagi Kongress holda majmuasida Toshkent yoshlari forumi 2020 doirasida o'tkazilgan ijtimoiy soha 2030 ta'lim va sog'liqni saqlash tizimi istiqbollari mavzusidagi tadbirda oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Inomjon Majidov ham ishtirok etgan va bir qator savollarga ham javob bergan. Oliy ta'limda hijobga ruxsat berilganmi? Hamma oliy o'quv yurtlarida ichki tartib qoidalar mavjud, ularga amal qilinishi kerak. Bu faqat bizda emas, butun dunyoda shunday. Kollej texnikumlariga 2-chi mutaxassislik bo'yicha kirish imtihonlarining javoblari chiqishi bir oylab cho'zilyapti. Bu korrupsiya uchun yetarli sabab bo'lishi mumkin. Yangi O'zbekiston deyapmiz, lekin bu yangi O'zbekistonga o'xshamayapti. Nega javoblar chiqishi kechikyapti? Texnikumlarga qayerda ortiqcha talab bo'lsa, o'sha yerda imtihonlar o'tkazildi. Tanlov ko'p bo'lmasa, imtihonsiz qabul qilindi. Imtihon olingan joylarda kechikishga birinchi sabab bu oliygohlarga kira olmaganlarga ham imkon berish edi. Oliygohlarga kira olmaganlar ham texnikumlarga topshirish imkoniga ega bo'lishdi. Shu sababdan ham imtihonlar kech o'tkazildi, dedi Majidov. Shuningdek, oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirining ta'kidlashicha, sohani yanada rivojlantirish uchun qator rejalar qo'yilgan. Faqat ularni amalga oshirish uchun vaqt kerak bo'ladi. Putin yangi yilga 7 yoshgacha bo'lgan barcha bolalarning ota-onalariga 5000 rubllik to'lovni va'da qildi. Rossiyada 7 yoshgacha bo'lgan hamma bolalarning ota-onalari yangi yilga davlat tomonidan beriladigan bir martalik to'lovni olishi mumkin bo'ladi. Bu haqda Rossiya prezidenti Vladimir Putin matbuot anjumanida aytib o'tgan. Prezident tegishli farmonni imzolagan, unda aytilishicha, bunday to'lovni bahorda olganlarga pul avtomatik tarzda hisoblab chiqariladi. Qo'shimcha arizalar yozish kerak bo'lmaydi. Qolganlar esa to'lovni olish uchun 1-aprelgacha murojaat qilishi mumkin bo'ladi. Putin to'lovlar haqida e'lon qilgan matbuot anjumanida u 7 yoshgacha bo'lgan bolalar haqida gapirdi. Prezident farmonida esa gap Rossiya Federatsiyasi fuqaroligiga ega bo'lgan 8 yoshgacha bolalar haqida borayotganligi aytiladi. Davlat xizmatlari ota-onalar uchun Telegram kanalida aniqlik kiritilishicha, 2012-yil 18-dekabrdan 2021-yil 3-mart oralig'ida tug'ilgan bolalari bor oilalarga ularning har biri uchun bir martalik to'lov beriladi. Agar bola 2020-yil 18-dekabrdan 2021-yil 31-mart oralig'ida 8 yoshga to'lsa, u uchun ham shunday to'lov nazarda tutiladi. Davlat xizmatlari saytida bir martalik to'lov uchun ariza berish mumkin bo'lgan sahifa paydo bo'ldi. Bahorda Putin 14 yoshgacha bo'lgan barcha bolalarning ota-onalariga har bir bola uchun 10000 rubl miqdoridagi bir martalik to'lov ajratishni buyurgan edi. Bu ko'p odamlarning o'z ishidan ajralishiga sabab bo'lgan lockdown sharoitidagi yordam uchun atalgandi. Chegaradagi avtomobil o'tkazish punktlarida ko'rsatiladigan pulli xizmatlar belgilandi. Vazirlar Mahkamasi qarori bilan O'zbekiston Respublikasining davlat chegarasi orqali o'tkazish punktlari to'g'risidagi nizomga qo'shimchalar kiritildi. Kiritilgan qo'shimchaga ko'ra, O'zbekiston davlat chegarasi orqali avtomobil o'tkazish punktlarida ko'rsatiladigan pulli xizmatlar ro'yxati belgilandi. Bular O'zbekiston hududida faoliyat olib borayotgan mobil aloqa operatorlari xizmatlari, ovqatlanish hamda sanitar gigiyenik xizmatlarni tashkil etish bo'yicha faoliyat, boj olinmaydigan savdo do'konlarida tovarlarning chakana savdosi, yo'lovchilar uchun qo'l aravachalarini ijaraga berish, yo'lovchilar va ularning yuklarini o'tkazish punkti ichida
tashish xizmati. O'tkazish punkti orqali harakatlanayotgan transport vositalarini mayda ta'mirlash ishlari hamda ularni evakuatsiya qilish, hajmi katta bo'lmagan qo'l yuklarni saqlab berish, transport vositalarida tashlayotgan yuklar bilan operatsiyalar amalga oshirish, tarjimonlik xizmati, xizmat ko'rsatish xonalari, taksi chaqirish xizmati, pulli xizmat ko'rsatilishi uchun avtomobil o'tkazish punktining geografik joylashuvi, ko'rsatishi mumkin bo'lgan pulli xizmatlar turi hamda ularni ko'rsatish uchun ajratilishi mumkin bo'lgan maydon, o'tkazish punktining o'tkazuvchanlik qobiliyati inobatga olinadi. O'sh shahrida sud majlisidan keyin derazadan qochgan prokuror ishdan olindi. Qirg'iz Respublikasi O'sh shahrida sudda qatnashganidan keyin derazani sindirib qochgan viloyat prokuraturasining katta prokurori Soyuzbek Sarikov xizmatdan olingan. Tegishli buyruqqa bosh prokuratura rahbariyati tomonidan qo'l qo'yildi. O'sh viloyat prokuraturasi rahbariyati ustidan esa yuqoridagi vaziyat bo'yicha xizmat tergovi davom etmoqda. Bunga qadar ijtimoiy tarmoqlarda Sarikov mast ahvolda sudga qatnashganidan keyin derazani sindirib qochib ketdi deyilgan video tarqalgan edi. Videodagi ayol Sarikovga murojaat qilib, "Sen mast ahvolda o'g'limning taqdirini hal qildingmi?" deb norozilik bildirgan. U ayolning savolini javobsiz qoldirib, shahar sudining binosidagi xonalarning biriga qochib kirgan. Keyinchalik Sarikov kabinetning derazasidan qochib chiqib ketgan. Voqeadan keyin viloyat prokuraturasi xizmat tekshiruvini boshlagan. Amerikalik qiz o'z xonasida yuk mashinasi g'ildiraklari ostida halok bo'ldi. Amerikaning Laredo shahrida yashovchi qiz o'z yotog'ida yuk mashinasi urib ketish oqibatida halok bo'ldi. 14-dekabr mashina uyini buzib kirganida o'quvchi qiz 17 yoshli Aramis Mora o'z xonasida kompyuterda masofadan ta'lim olayotgan bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, bexosdan haydovchining tobi qochishi oqibatida yuk mashinasi boshqaruv yo'qotilishi noxush voqeaga sabab bo'lgan. Haydovchini ham og'ir ahvolda shifoxonaga olib ketishgan. Yangi yil bayrami sabab Toshkentdagi qator ko'chalar 15-yanvargacha yopiladi. Toshkentning ba'zi markaziy ko'chalari joriy yilning 20-dekabrdan 2021-yilning 15-yanvarigacha avtotransport vositalari harakati uchun yopiladi. Ko'chalar kirib kelayotgan yangi yil tantanalari munosabati bilan Toshkent shahri markazida bayram tadbirlari o'tkazilishi munosabati bilan ham yopilmoqda. Quyidagi ko'chalarda avtotransport vositalarining harakati cheklanadi. Buyuk Turon ko'chasining Alisher Navoiy va Matbuotchilar ko'chalari oralig'idagi qismi. Zarafshon ko'chasining Alisher Navoiy va Matbuotchilar ko'chalari oralig'idagi qismi. Istiqlol ko'chasining Buyuk Turon ko'chasi va Amir Temur shoh ko'chasi oralig'idagi qismi. Mustaqillik shoh ko'chasining Zarafshon ko'chasi va Amir Temur xiyoboni oralig'idagi qismi. Qish mavsumiga tayyorgarlikda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni hal etish hamda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha aniq vazifalarni kelishib olishimiz kerak. Xalq qabulxonalariga murojaatlar soni bu yil o'tgan yilga nisbatan ko'mir, gaz, elektr energiyasi ta'minoti bo'yicha keskin oshgani joylarda qish mavsumiga tayyorgarligimizda muammolar ko'rinib turibdi. Elektr, tabiiy va suyultirilgan gaz hamda issiqlik ta'minotida tez-tez uzilishlar aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Benzin narxi oshgani ham aholi o'rtasida jiddiy muhokamalarni keltirib chiqarmoqda. Umuman olganda ijtimoiy tarmoqlarda aholining energiya ta'minoti muammolari bilan bog'liq qariyb 2000 ga yaqin maqolalar va videoroliklar orqali chiqishlar qayd etilgan. Men yana bir marta mana shu ijtimoiy tarmoqlarga, ommaviy axborot vositalariga minnatdorchilik bildirmoqchimanki, bular mana shunday muammolarni bizga yetkazyapti. Oshkoralik deganimiz bir-birovimiz bilan mana shu muloqot, ochiqlik natijasi mana shundan dalolat. Joylardagi rahbarlarning ishlari natijadorligiga ijtimoiy tarmoqlarda aholimiz xolis baho bermoqda. Bu ham adolatli baho. Qish mavsumida tarmoqlar va hududlar elektr energiyasi uzluksizligini ta'minlash uchun sutkasiga 10-12 million kilovat-soat qo'shimcha elektr energiya ishlab chiqishimiz zarur. Oxirgi 3 yilda mustaqillik yillarida amalga oshirilmagan umumiy quvvati 2280 megavat bo'lgan To'raqo'rg'on, Taxiatoshda 2tadan, Navoiy va Toshkent issiqlik stansiyalari bittadan yangi energiya bloklar ishga tushirildi. Bu ham juda katta mablag', juda katta harakat, juda katta natija desak bu to'g'ri bo'ladi. Albatta, 30 yilda aholi soni 2 barobarga o'sganini inobatga olsak, 3 yilda 30 yillik qoloqlikni bartaraf etib bo'lmasini hammamiz bilamiz. Bu yilgi qishni ham inobatga olib,
juda katta rejalar qilyapmiz. Hozir bu yil qishni qanday o'tkazamiz degan hisobot bo'lish kerak. Respublika bo'yicha bir kunda o'rtacha 2142 ta mahalladagi 1 432 000 ta xonadonda elektrdan uzilishlar kuzatilgan. Ushbu uzilishlarga asosan elektr energiyasiga bo'lgan iqtisodiyot tarmoqlari va aholi talabining kundan-kunga oshib borishi, shuningdek taqsimlovchi tarmoqlarning 60% eskirganidan dalolat. Qaysi viloyat va tuman shahar hokimi respublikadan mablag' ajratilishini kutib o'tirmasdan ichki imkoniyatlardan kelib chiqib, ushbu elektr tarmoqlarini yangilash bo'yicha bosh qotirmoqda. Sanoqli. Ikkinchidan, aholi va tarmoqlarining tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash borasida qator muammolarni hal qilishimiz kerak. Gaz tizimi bilan bog'liq muammolar bugun yuzaga kelmagan, balki 30 yildan beri bizni qiynab kelayotgandan barchamiz albatta xabardormiz, lekin buni bahona qilishga hech kimning haqqi yo'q. O'zi gaz nuqtai nazaridanda shochik yo'qligi uchun shunday bo'lyapti. Agar shochiklar joyiga qo'ysak, biz o'zimizni gazimiz bemalol o'zimizga yetadi. Agar o'g'irlik bo'lmasa, noinsoflar ko'p. 20-dan 10-gacha 20 kun har bir viloyat hokimi, mahallalar raisi bilan birga yangi tizimga o'tamiz. Ertalab 8-dan 9:30 gacha va kechqurun soat 8-dan 9:30 gacha viloyat hokimi hamma mahalla raislari bilan selektorda gaplash. Hisobotini olasizlar. Suyultirilgan gaz, ko'mir va narx-navo. Mana men hozir topshiriq beraman. 5000 tonna qo'shimcha shakar bayramga, 5000 tonna qo'shimcha sholi, 2000 tonna o'simlik yog'di respublika bo'yicha arzon narxlarda yetkazib berish choralari ko'radi. Hamma zaxiralarimizdan olamiz. Bizda zaxiramiz bor, xudo xolasa qishdan chiqib ketishga. Biz bundaqa sovuqlarga o'rganmaganmiz, lekin hayot bu yil bizga shunday saboq olib keldi-ku, ey, ko'zingni och mo'min musulmon, endi ob-havo o'zgaryapti. Noyabrda va dekabr boshida bundaqa sovuq bo'lmagan bizda. Iqlim o'zgarishiga tayyor bo'lishimiz kerak. Hamma narsamiz bor. Xalqimizga shuni eson-omon yetkazib bersak, masala bo'lmaydi. Ana shu hamma rayon hokimlariga, viloyat hokimlariga, sektor rahbarlariga baho bo'ladi.